Yo, hammaga salom. Sizlar bilan Foydali Pro. Bugungi gaplashadigan muammomiz CapCut, ya'ni Play Marketdan tortilgan versiyasi, albatta pulli. CapCutning tekin, ya'ni pulsiz varianti bormi degan savollarga javoban albatta bor, ya'ni tekin varianti. Uni qayerdan olish mumkin? Endi birinchi bo'lib Instagramga o'tib olamiz. Hop, qidiruvga foydali deb yozamiz, ya'ni Pro. Birinchida chiqqan foydali Pro 1 ga bosamiz. Hop, bu yerda Telegram ssilka qadalgan. O'shani ustidan bosamiz. Hop, bu bizning guruhimizga olib o'tadi. Bosamiz kerakli Telegramni. Va ozroqgina kutamiz. Qarabsizki, bizning Telegram gruppamizga o'tasiz. Bu yerda men asosiy videoni tashlab qo'yaman.